Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Mana bu yoq seximizni kompressorimizni qo'yding. Xohlasa chiqishda shu 4-5 ga qo'yib qo'ydik endi. Chiqishda hozir 5 ga qo'yib qo'yamiz. Chiqishda bu tomondan sozlanar ekan. 5 atmosfera chiqish qilyapmiz. Bu yoqda havomiz mana hozir 8 atmosfera tanlab qo'ygan. 8 atmosferada o'chadigan qildik. Bizga yetadi shu. Chunki undan ortig'iga ko'p rasxod qiladi. Mana ishlab o'chyapti o'zi. Hozir havosini chiqarib ko'ramiz. Mana 8 dan chiqyapti. Okey, mana 6 atmosferada qo'shdi. 2 atmosfera radiusi bilan zo'r. 5 atmosfera chiqish berdik. Xudo xolasa bosim bir xilda ushlab turadi. Ya'ni 5 atmosferadan pasaymay ushlab turadi. Zo'r. Hozir mana stabilizatorga uradik, stabilizatordan to'q oldik, uradik, zo'r, ishlashi gap yo'q. Ovozi ham nima deydi, baland bo'lsa kerak deb o'ylagandim, baland emas ovozi, unchalik baland emas. Yaxshi, xohlasa. Hozir mana 8 dan o'tib o'chadi. Kazandı sera çok da adamla yaptı. Ay, bir minutga bormasdan o'zi yana davab ichini damlab qo'yar. Bir minut. Mana 9 atmosfera ekan. 9 atmosfera damladi. Yaxshi, rahmat kattakon. Ishlaringizga omad, zo'r. Ular buzyapti, mana hammasi ishlayapti. Rahmat kattakon.